Assalomu alaykum binandagoni aziz, در برنامه navbati munosabat imroz ba barnome munosabat tuman hokimi, tuman prokurori, tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'i, O'zbekiston Respublikasi prezidentining xalq qabulxonasi mudiri va mutasaddi tashkilotlarini mana shu televideniyega jalb qilganmiz. Hurmatli mehmonlar, xush kelibsizlar. Farruh Madamovich mana video selektorda davlatimiz rahbari berilgan topshiriqlarning ijrosini bajarishi uchun bizni tumanimizda qanday choralar belgilandi? Shu haqida sizning fikringiz. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli tumandoshlar. Haqiqatan mana kuni kecha muhtaram yurtboshimiz raisliklarida video selektor bo'lib o'tdi. U yerda eng birinchi masala mana har kunda kunora muhtaram yurtboshimiz raisligida video selektor o'tkazilayotganda birinchi masala koronavirus pandemiyasiga qarshi olib borilayotgan ishlar va yo'l qo'yilayotgan kamchiliklar bo'yicha muhokama bo'ladi. Undan tashqari mana oziq-ovqat xavfsizligi bo'yicha video selektorda ham muhtaram yurtboshimiz tomonidan juda ko'p topshiriqlar berildi. Shu qatori tomorqachilik yo'nalishi bo'yicha ham albatta bugungi kunda tomorqa bu daromad manbai ekanligini, fuqarolarimizni shu har bir qarich yerdan unumli foydalanish kerakligini, bundan tashqari mana 30-yanvar 2020-yil kuni Vazirlar Mahkamasining 53-sonli qarori qabul qilingan. Bu qarorda ya'ni dehqon xo'jaliklari va aholi tomorqa yer uchastkalarini yanada samarali foydalanish chora-tadbirlari to'g'risida bugungi kunda mana bizning tumanimizda jami 668 gektar tomorqa yerlari mavjud bo'lib, shundan 474 gektari qishloq xo'jaligi ekinlari ekiladigan hamda 159 gektar bu sabzavot ekinlari, 255 gektari kartoshka hamda 20 gektar bu dukkakli ekinlar hamda 40 gektari boshoqli ekinlari joylashtirilgan. Albatta qolgan 193 gektar bu tomorqa yer maydonlari ekanligida bizni hozirgi kunda qo'limizda aniq tahlillarimiz bor. Bu bo'yicha mana muhtaram yurtboshimiz tomonidan o'sha har bir oila tadbirkor davlat dasturi bo'yicha o'sha selektorda kamida har bitta sektorda 100 tadan xonadonda, ya'ni o'sha kichik hajmdagi issiqxonalar barpo qilish bo'yicha topshiriqlar berdi. 1 va 1,5 sotixli issiqxonalar tashkil qilish bo'yicha. Albatta bu bo'yicha mana bizda birinchi navbatda bugungi kunda 18 nafar fuqarolarga biz mehnat bandligi orqali subsidiya ajratilgan bo'lib, kuni kecha mana biz o'zimiz birinchi sektor hududida G'azno mahalla fuqarolar yig'inida 3 nafar fuqaroga, ya'ni kam ta'minlangan hozirda ishsiz fuqarolarga o'sha tumanimizda tomorqachi mas'uliyati cheklangan jamiyat tomonidan mana o'zlari yana sizga ta'rif qilib aytib berishadi. O'sha issiqxonalar, kichik hajmda issiqxonalar yasab berilyapti. Biz buni xonadonlarga yetkazib olib borib, bugungi kunda kam ta'minlangan va ishsiz fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash bo'yicha ham chora-tadbirlar belgilangan. Albatta muhtaram prezidentimiz har doim aytadilar, bunday davrda tomorqani qarovsiz tashlab qo'yish bu xiyonat deb baholanadi deb bejiz aytilmaydi. Chunki mana hozir koronavirus pandemiyasi davrida ham fuqarolarimiz birinchi navbatda karantin holatda uylaridan chiqmasligiga biz da'vat qilyapmiz. Bu juda katta imkoniyat bo'lyapti. Mana o'zimiz ham hududlarda sektor rahbarlari, barcha mutasaddi idora, huquq-tartibot idora rahbarlari bilan yurganimizda ham aksariyat fuqarolarimiz karantin qoidalariga rioya qilyapti. Lekin ba'zi bir fuqarolarimiz hali hanuz tushunib yetmayapti. Go'yoki bu karantin qoidalari faqatgina shu davlat tashkilot rahbarlariga yoki bir boshqa bir rahbarlarga kerak degan nuqtai nazarda yondashyapti-da. Bu karantin qoidalariga amal qilmaslik holatlari ham uchrab turibdi. Albatta mana ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda bugun pandemiya kasalligini oldini olish yoki bunga duchor bo'lmaslikda eng katta yutug'i bu, ya'ni o'sha uydan chiqmaslik. Birinchi navbatda o'zini, qolaversa oilasini hamda atrofdagi o'sha aholiga shu virusni yuqtirmaslikda eng katta yo'li bu karantin qoidalariga rioya qilib, xonadondan chiqmasdan o'sha tibbiyot soha xodimlari tomonidan berilgan tavsiyalarga amal qilgan holda buni yengish mumkinligini har doim, har daqiqa buni har bir ijtimoiy tarmoqda ham, ommaviy axborot vositasida ham yoritib berilyapti. Shuning uchun muhtaram yurtboshimiz mana kunda kunora qilayotgan o'sha
video selektorlarni ham tashvishlanib, har bir insonni hayoti biz uchun qanchalik ahamiyatga egaligini bizga tushuntirib berilyapti. Albatta, mana hozir mana karantin davrida kuni kecha yana bizga topshiriq beriladi. Nafaqat issiqxonalar, har bitta xonadonga 5 tadan quti asalarichilikni ham rivojlantirish, ya'ni o'sha oila kelgusida daromad manbai bo'lish nuqtai nazardan asalarichilikni rivojlantirish bo'yicha ham topshiriq berildi. Bizda mana tumanimizda asalarichilik bilan shug'ullanayotgan juda ko'p fuqarolarimiz bor. Mana yaqinda o'sha Qalacha mahallasida bir xonadonga kirganimizda o'sha qutilarni yasayotganligini 250 mingdan asalari qutisini tayyorlab sotayotganligini guvohi bo'ldik. Bugungi kunda xalqimizni shunga biz jalb qilib, ya'ni iltimos qilib qolamiz, ya'ni xonadonlarida tovuqchilik mana kerak bo'lsa, parandachilik yo'nalishida, quyonchilik yo'nalishida, tomorqa albatta tomorqani ekiladi, lekin xonadonlarga kirganimizda mana kuni kecha ham G'aznov mahallasida xalq qabulxona rahbari bilan birga bir fuqaro shu огородini bir burchagiga quyonchilik shakllantirib qo'yibdi. Quyonlarni ajratib qo'yibdi, ya'ni ona quyonlar alohida, uni bolalari hamda o'zini toifasi bo'yicha ajratib qo'yibdi. Bugungi kunda o'sha quyonchilikni rivojlantirishda biz unga tavsiya berdik. Uni kengaytirish masalasida, chunki u insonda agar biz kredit, imtiyozli kreditlardan yordam beradigan bo'lsak, bu nafaqat bu tomorqasidagi issiqxona qolaversa, quyonchilikni ham rivojlantirishda istagi borligini bizga bildirdi. Biz buni albatta hozir chora-tadbir belgilaganmiz. Agar har bir fuqaromiz shunaqa bir tashabbus bilan chiqsa, biz buni qo'llab-quvvatlasak, kelajakda tumanimizda tomorqachilik ham, quyonchilik ham, mana baliqchilik nuqtai nazaridan kecha topshiriq bo'ldilar. Baliqchilikni rivojlantirish bo'yicha mana hozir aytib o'tishim mumkin, bir tadbirkorimiz tomonidan mana o'sha Devaron hududidagi suv omborimizda farel baliqni hozir parvarishlash yo'lga qo'yildi. Haqiqatan da rahmat, mana bekorga shu tomorqadan foydalanish bo'yicha prezident qayg'urib gapirmayaptilar. Men ba'zi hollarda kecha sizga bitta narsani aytib berdim. Ba'zi holatlarda ommaviy axborot rahbari sifatida o'zimni ham ayblayman. Chunki mana shu karantin davrida shu tumanimizda shuncha maqtayapmiz, ishlar bo'lyapti deyapmiz. Oddiy bir 500 kilo chesnog'ni olib chiqib sotish imkoniyatiga ega bo'lmadik. Yoki pomidor, yoki bodring, shuncha narsalar qilyapmiz deyapmiz. Hali prezident aytdilar, ko'p baligi ma'lumotlarga mahliyo bo'lib qoldik degan fikrni aytdilar. Haqiqatda shunga mahliyo bo'lib qoldikda, bugun qancha mana oddiy piyoz yo'q tumanda, misol, qancha og'ir. Mana shu bo'yicha sizning fikringiz, tuman hokimi sifatida shu ma'lumotlarga mahliyo bo'lmasdan turib, shu qanaqa ishlash kerakki, shu odamlarni oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash kerak. Hozirgi kunda mana to'g'ri aytyapsiz. Bu karantin pandemiyasi degani bu hayot to'xtab qoldi degani emas. Hayot davom etyapti. Har bir sohada, har bir jabhada biz hayotni davom ettirib, mana bevosita to'g'ri aytyapsiz. Biz shu darajaga berilib qolgandikki, mana tajribadan shu yerdagi mana har bir xonadonma-xonadon yurish, aholi bilan gaplashganda, bizning aholimiz asosiy qismi shu kunga qadar o'sha chet davlatlariga ketib, u yerda qurilish ishlari va boshqa ishlar bilan shug'ullanib, pul topib kelish bilan ovora bo'lgan. Endi mana bugungi kunda birinchidan karantin butun dunyoda, bu hali qancha davom etadi, bu hali hech kimga ma'lum emas. Endi birgina o'sha siz aytmoqchi, mana So'x tumanida mana tarixga nazar soladigan bo'lsak, So'x tumani urug'chilikda butun respublikani ta'minlagan. Bizda har bir kartoshka urug'chilikda, mana o'zingiz hozir ta'riflab o'tganingizdek, piyoz urug'ida ham, hattoki sabzi ekin mahsulotlarini ham ekib, urug'chilikda dorug'i dunyoga doston bo'lgan tumanimiz. Bizda bugun mana juda ko'p olimlarimiz bor, mana qishloq xo'jaligi bo'yicha mutaxassislarimiz bor, yoshi ulug'. Bugungi kunda biz ularni tavsiyalariga suyangan holda mana kecha muhtaram prezidentimiz selektorlaridan keyin biz qishloq xo'jaligi yo'nalishi bo'yicha kelishib oldik. Agar biz bugun shu narsalarga e'tibor bermaydigan bo'lsak, bizda qishloq xo'jaligida rivojlanish bo'lmaydi. Chunki mana siz o'zingiz aytganingizdek, biz Farg'ona shaharidan oddiy mana o'sha
pomidor ko'chatlarini hattoki Farg'ona shaharidan olib kelib, bu yerda tadbirkorlarimiz tomonidan yetkazib berilyapti. Lekin bu bizni bugungi kunda butun aholini ta'minlay olmaymiz. Agar biz shuni tajriba qilib, mana issiqxonalarimizni ko'paytirib, issiqxonalarimizdan 3 marta hosil olishga erishasak, bugungi kunda siz aytayotgan mahsulotlarimizni o'zimiz yetishtirib, urug'chilikda ham, ichki bozorda ham ta'minlay olish darajasiga yetamiz. Bunda albatta aholi o'zi ongli ravishda, tushungan holatda agar birgalashib harakat qilsak, albatta natijaga erishamiz. Mana tumanimiz prokurori o'tibdilar. Farhod aka mana iqtisodiy inqirozni oldini olishi uchun eng avvalo tomorqadan samarali foydalanishimiz kerak deb prezidentimiz aytdilar. Chunki oziq-ovqat, qishloq xo'jalik mahsulotlariga hamisha ehtiyoj bor. Shu narx navoni bir xil maromda ushlab turish uchun va narx navoni nazorat qilish mana respublika prokuraturasiga albatta hurmatli prezidentimiz topshiriq berdilar nazorat qilib turish uchun. Shu haqida sizning fikringiz? Mana shu iqtisodiy inqirozni oldini olish bo'yicha tomorqalarda prokuror sifatida qay darajada bugun ishlar amalga oshirilyapti? Avvalambor assalomu alaykum. Juda ham to'g'ri masalani ko'tardingiz. Haqiqatan ham bugungi kunda iqtisodiy inqiroz darajasi mana shu koronavirus pandemiyasi boshlanganligi munosabati bilan tobora kuchayib boryapti. Sababi butun davlatlar o'rtasida chegaralar yopilgan, o'zaro aloqalar uzilgan desam bo'laveradi. Iqtisodiy aloqalar shu munosabat bilan har bitta tuman, har bitta hudud o'zini ichki imkoniyatlaridan, ayniqsa mana shu oziq-ovqat xavfsizligi masalasida juda chuqur foydalanish kerak, juda chuqur tahlil qilgan holda o'ylab bir kesish kerakki, rahbarlar, ayniqsa 4 ta sektor rahbarlari biz oldimizga qo'yilgan vazifa xuddi shunday bo'ldi. O'tgan kuni muhtaram yurtboshimiz tomonidan o'tkazilgan selektorda ham juda ko'p mana shu masalalar bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Biz mana shu ko'rsatmalardan kelib chiqqan holda hududimizda, jumladan So'x tumani 2-sektor hududida mavjud tomorqalarda tahlilni qilganmiz. O'tgan yili uyma-yurish tizimini qilgan vaqtimizda qancha xonadonlarimiz bor, qanchasida suv masalasi, qanchasida boshqa masalalar bor, hammasi tahlil qilingan holda bu yilgi yilda mana bahor fasli kelishi munosabati bilan avvalambor aholini talab qo'yishdan oldin uni muammolarini ham hal qilishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun biz mana hozir hurmatli hokimimiz aytib o'tganlaridek, birinchi navbatda ularga moddiy ta'minot masalasi, ko'mak, ya'ni ko'chatchilikdan, urug'chilik masalasida bularda tizimli ravishda tomorqa emchish tomonidan hal qilib berilgan. Bugungi kunda muammo yo'q. Qolaversa mana ayrim kam ta'minlangan xonadonlarga o'sha subsidiyalar berish tizimi yo'lga qo'yildi. Ikkinchi masalamiz shu suv sug'orish tizimlarini yo'lga qo'yish masalasida tuman suv tizimi rahbarlari bilan birgalikda avvalambor o'sha mavjud ariqlarga suv yurgizish masalasi. Mana Avtobro'da Toshqo'ra degan hududimiz bor, bilasiz. Toshqo'ra massivi eng suv qiyin bo'lgan hudud. Bugun kecha shu Toshqo'raga suv olib borish, Toshqo'ra massiviga olib borish masalasida 30 dan oshiq mana fuqarolar chiqib hashar qilish yo'li bilan ariqlarni ta'mirlash ketyapti. Suv tizimlarini birinchi navbatda o'sha joyga qo'yish masalasini ko'rib chiqyapmiz. Qolaversa uyma yurish orqali haqiqatdan ham ekilgan mahsulotlarni qanchalik parvarish qilinayotganligi, qanaqangi bugungi kunda ularga yana o'g'it masalasida yo boshqa masalalarda yordam qilish kerak, shu masala ham o'rganib borilyapti tizimli ravishda. Maksimal darajada tezda shu muammolarni hal qilishga e'tibor qaratyapmiz. Qolaversa bizda bitta muammo borki, men o'zim kecha kunga intervyuimda ham shu narsani aytganman. Tomorqalarga teplitsadan foydalanish masalasi. Nimaiki, hatto oddiy ko'katni ham Farg'onadan olib kelamiz. 150 kilometrdan toshib keltiramiz. Mayli qish faslida olib kelsangiz, tushunaman, deylik boring bahor faslida, lekin yozda ham hattoki mana shu chegara hududda turadigan bo'lsak, Chashma postini yonida katta yuk mashinalarida yoki bo'lmasa o'sha Damaslarda, mikroavtobuslarda ko'katlarda toshib keltirayotganini ko'rasiz tadbirkorlar tomonidan. Chunki ba'zi tomorqalar ba'zi kishilarning ikkinchi darajali nimasiga qolib ketganda, biz ikkinchi darajali narsa, ona yer deb bekorga aytilmaymiz. Shu yerga mehr bersak, ona kabi bizga o'zini inomini beradi. Farhod aka, shunday emasmi? Shuning uchun bugungi kunda mana shu tomorqadan unumli foydalanmagan fuqarolarimizga nisbatan shunday bir ta'rif berildiki, bu xalqqa xiyonat, davlatga xiyonat qilish bilan teng deb baholandi. Albatta qonunchiligimizda ma'muriy javobgarlik hamda jinoiy javobgarlik belgilangan. Yer
yerdan unumsiz foydalanganlik, yerni ishlab chiqarishdan chiqarib yuborishga olib kelish yoki yerni korroziyaga olib kelish holatlariga yo'l qo'ygan taqdirda uni darajasidan kelib chiqqan, miqdoridan kelib chiqib, hududidan kelib chiqqan holda fuqarolarga ma'muriy yoki jinoiy javobgarlikkacha tortish qonunchiligimizda belgilangan. Mana aytdilar, tomorqadan samarali foydalanib 1 yilda 2-3 marta hosil olganga ko'p imtiyozlar mavjud. Albatta. Va hatto rag'batlantiramiz dedilar prezidentimiz. Lekin shu qilmaganlarga siz aytgan shu chora ko'ramiz dedilar. Albatta. Bu to'g'rimi? Qonunchilik bo'yicha yana shu narsa borki, soliq stavkasining 3 baravari miqdorida jarimaga tortiladi. Bundan tashqari 2 yil davomida muntazam berilgan tomorqa yer uchastkalaridan foydalanmaslik yoki uy-joy uchun berilgan hududlar, o'sha tomorqa yerlarga uy-joylar qurmaganligi uchun fuqarolik kodeksi talabi bo'yicha sud orqali ushbu yer maydonlari olib qo'yiladi. Buni biz hozir ishchi guruhimiz o'rganib boryapti. Ayniqsa mana shu Toshqo'ra hududida, Avtobro'ning ayrim ko'chalarida, Dash mahallasida mana bizda bor ma'lumotlar, tahlillar qilib boryapmiz. Xuddi shunaqangi xonadonlar bor. Ya'ni yerni olgan, tomorqani olgan, foydalanmay keladi. Nimaga? Ularning asosiy daromad manbai yo savdoga berilgan yoki o'sha Rossiyada ishlayotgan deylik yurtdoshlarimizdan kelayotgan mablag' hisobiga tirikchiligini o'tkazishga bog'lanib qolgan. Lekin bu xiyonat. Yerga muhtoj bo'lgan oilalar qancha? Aholi bor shunaqangi. Shu qatlamlar bor. Ayrim xonadonlarda 3 ta 4 tadan xo'jaliklar yashab kelyapti. Lekin ayrim insonlar tomorqani olganda lekin foydalanmay kelyapti. Bularga nisbatan qat'iy chora ko'ramiz. Ishchi guruhimiz ishlayapti. Mana shu yaqin bir haftaning ichida men fuqarolik sudiga yerlarni olib qo'yish haqida da'vo arizalarini tayyorlayman o'zim nomimdan. Bu haqda yana bir keyingi ko'rsatuvlaringizda qaysi xonadonlarga qanday chora ko'rganligimizni, qaysi bunaqangi tartibsiz fuqarolarimiz borligi to'liq ma'lumotlarni men yetkazaman. Chunki bugun vaqt yetib keldi. Albatta. Narx-navoni ushlash masalasi qo'yildi. Juda to'g'ri savol qo'ydingiz. Prokuratura idoralari oldiga narx-navoni ushlash uchun bugungi kunda biz aynan shu mahsulotlarda yetishtirib beriladigan tomorqalarimizni nazoratga olishimiz kerak. Harakat qilyapmiz. Shu narx-navolarni sun'iy ravishda oshirib yubormaslik. Bugungi mana karantin vaqtdan ayrim ishbilarmon savdogarlarimiz foydalanib qolmasliklari uchun doimiy ravishda ishchi guruhi masalan departament bilan birgalikda, soliq bilan birgalikda hamkorlikda ish olib boryapti. Jumladan mana shu tumanimiz markazidagi dehqon bozori deymizmi yoki joylarda tashkillanayotgan yarmarkalarimizda shaxsan o'zimiz, qolaversa ishchi guruhlarimiz narx-navoni nazorat qilib turibdi. Rahmat. Chunki agar mana hozir aprel oyida turibmiz, agar biz sentyabr, oktyabrgacha shu omborimizga bu mahsulotni olib kirib zaxira qo'ymas ekanmiz, mana shu noyabr, dekabr, yanvar, fevral, martgacha albatta oilada qiyinchiliklar bo'ladi. Shuning uchun har bir mana shu bizni ko'rib turgan ota-ona shundan xulosa chiqarib, mana shu sizlarni qayg'urib, gapirib, vaqt ajratib kelib mana televideniyani murojaat qilyapsan, shundan foydalangan holda albatta farzandlarini chaqirish kerak. Bunda karantin uyda bekor o'tirmasdan shu tomorqachilik bilan shug'ullanishi kerak. Nima bo'lsa shu zaxiraga, shu qish mavsumini sog' salomat o'tkazish uchun bugundan harakat qilish kerak. Shunday emasmi Farhod aka? Albatta. Mana Farhod aka gapingiz isbotiga, xuddi shu mantiqiga men shu narsani aytishim mumkin. Hech kim kafolat bera olmas ekan. Qachon bunga o'xshagan pandemiya holati ro'y berib, butun yo'llar yopilishi yoki butun bir boshlik dunyoda har bir mamlakatiga deylik karantin e'lon qilinishi, mana xuddi shu holat bo'ldi-ku. Agar kimda kim o'tgan yili deylik tomorqasidan yaxshi foydalanib, zaxiralarni qilgan bo'lsa, mana hozirgi kunda qiynalmaydi. Aynan karantin qachon qanday vaziyat bo'lishini, kimlardir Rossiyaga ishlagani ketolmay qoldi. Masalan, yoki chetga borib bir ishlashga, daromadiga qarab qolib shunga umid qilayotgan odamlar bugun yutqizyapti. Yoki bo'lmasam boshqa manbalarga suyangan odamlar bugun mana savdo sohasi bo'ladimi, boshqa bo'ladimi, hamma yo'llar yopilishi natijasida, karantin bo'lib, chegaralar yopilishi natijasida hammaga muammo shakllanyapti. Meni qiynaladigan joyi shu ko'p holatlarda guvohi bo'lgan, aytganmiz, shu qoplarda shu xlebni olib kelib mollarga bergan insonlarning shohidi guvohi bo'lganmiz. Ko'p odamlarga aytgan, aka buni uvoli bor bir kun. Hatto suvni qancha muammosi bor ekanda shu suvni, lekin mana bugungi karantin yo'l yopildi. Mana shu tumandagi markazda mana tuman hokimi, ichki ishlar, o'zingiz turdingiz, mana xalq qabulxonasi mudiri turdi. Odamlarning vohimasini ko'ring. Albatta. Endi Xudo esiga kelib qoldi. Endi mana shu un olishi kerak, zaxira qilishi kerak. Keyin shu ungacha biz toza haligi birinchi navli xleblarni olib borib molga berdik Farhod aka. Albatta.
Mana shuni endi jazosi desak ham xato bo'lmaydi. Tavba qildim mana shu holatlar. Endi bugun vaqt keldi. Chunki odamlarning ko'zini, ba'zi insonlarimizni ko'zini ochadigan vaqt yetib keldi. Qonun ustuvorligini ta'minlash kerak, jazo muqarrarligini ta'minlash kerak Farhod aka. Chunki shunaqa qilmasak bizda siljish bo'lmayapti. Mana oddiy narsa, men kecha Chisnok mana shu hurmatli viloyat hokimi bilan tumanimiz hokimi bir tani bir jon bo'lib, mana chegaradan shuncha karvon mashinani o'tkazdik. Oddiy Chisnokni navbatda turganini men hayotda birinchi marta ko'ryapman-da. Nima uchun mana shu shuncha yer, qishloqda yashayapmiz. Biz oddiy Chisnokda navbatda turibmiz. Mayli endi piyoz bizda bo'lmayapti. Endi salqin havo desak, boshqa deyishimiz mumkin. Lekin Chisnok o'zimizni tomorqadan bo'ladigan narsa-ku. Men o'zimga ham nafratlandim. Nimaki menda ham ikkita issiqxonam bor. Shu befarqligimni men o'zim mana Ma'murjonga kecha aytib berdim, isbollab berdim. Haqiqatan ko'zim ochildi deb. Mana ichki ishlar bo'limi rahbari o'tiribdilar. Said Bahrom aka, albatta qancha og'ir, mana hamma bugun karantinda ko'chalarda maqsadsiz yurishi, niqobsiz yurishi bo'yicha qancha ishlar amalga oshiryapti. Shuga ham qaramasdan hurmatli prezidentimiz mana shu tomorqadan samarali foydalanish, bir yilda 2-3 marta hosil olish masalasini muntazam nazorat qilib, sharoit yaratib berish masalasiga ham bevosita sektor rahbarlari mas'ul edilar. Yana bundan tashqari sizga mana shu tomorqani nazorat qilish, ekish boshqasi mana sizning zimmangizga ham yuklatilgan. Sektor rahbari sifatida fikringiz, hushyorda bilamiz, endi sug'orish suv masalasi muammo, ichimlik suv masalasi muammo bor. Buni aytmasligi iloj yo'q. Chunki biz bugun haqiqatni aytadigan vaqt yetib keldi. Qancha qiynalyapsiz. Men o'zingizni mana shu doim yoningizda birga yuryapmiz mana shu karantin davrida. Mana suv oqabaga kimlargadir iltimos qilib nasosni yoqib berishimiz kerak. Qancha qayg'urayotganingizni bilamiz. Assalomu alaykum. Mana bugungi ko'tarilgan mavzu albatta prezidentimiz, hurmat muhtaram prezidentimiz tomonidan oldimizga qo'yilgan vazifalarni so'zsiz biz bajaramiz. Tomorqa mana hozir aytib o'tildi, tomorqa bu oziq-ovqat xavfsizligi. Tomorqadan unumli foydalanish. Mana bizning xalqimizda oila muqaddas. Har bitta oilada o'zini oila boshlig'i bor. Oila boshlig'i agar mahkam bo'lsa, oilani o'sha ravnaqi uchun, osoyishtaligi uchun, mustahkamligi uchun u harakat qilsa, albatta har bitta narsaga e'tibor beradi. Shu jumladan tomorqaga ham. Tomorqadan unumli foydalanish deganda, mana hozir aytib o'tdilaring, oddiy Chisnoyni ko'katlarni o'sha olib tumanimizga olib kelinishi albatta u sharmandachilik. Shuning uchun biz hozir eng og'ir hudud o'sha aytib o'tdingiz, mana 3-sektor hududi suv tanqisligi mavjud bo'lgan Xushyor qishlog'i, 3 ta mahalla bor. Sebzor, Xushyor, Qaqir mahallasi, mana Sharqobod mahallamiz bor, Qizilqiyoq. Barchasida o'zi mana xalqimiz mehnatkash, prezidentim, muhtaram prezidentimiz juda ko'p ta'kidladilar. Eng katta boyligimiz bu mehnatkash, oliyjanob xalqimiz bor. Shuning uchun har bir qarich tomorqa bekor bo'lmasligi kerak. Biz hozir har bitta ko'chalarda ovoz kuchaytirgichlar bilan mana hozirgi sinovli paytda koronavirus pandemiyasini tarqalishini oldini olish bo'yicha amalga oshirayotgan tizimli o'sha prezidentimiz tomonidan oldimizga qo'ygan vazifalar, uni asosi ham bor, tizimi ham bor. Shu tizimli ishlarni olib borayotganimizda bu tomorqa masalasiga ham albatta to'xtalyapmiz. Lekin mana men afsuski, mana hozir aytib o'tdingiz, karantin paytida karantin qoidalariga rioya qilmasdan, shaxsiy gigiyena, sanitariyaga amal qilmasdan ko'chada niqobsiz yurgan fuqarolarimiz ham bor. Juda ko'p targ'ibot tushuntirishlarini hozirgi kungacha anglamagan fuqarolarimiz bor. Yoki anglasa ham shunga beparvolik bilan qarayotgan fuqarolarimiz bor. Shularga bir narsalarni, bir xalqimizda bir ajoyib gaplari bor-da. Xalqimizda boshingga tushsa kulfat, sababini o'zingdan oqtar deydi. Bunga o'zimiz sababchimiz. Shu o'sha oddiy o'sha ko'katlarni ekmaganligimiz, tomorqadan foydalanmaganligimiz, bu ham bir kulfat.
agar bizni o'sha unumli foydalanib, bizdan tevadan birortasi aytish shart emas. Shart emas, albatta. O'zimiz oilamizni qarab turib, har bir qarishni hisob-kitobini qilib, hatta mehnatdan qochmasdan mehnat qilish kerak. Mehnatda albatta rohat. Buni hammamiz bilamiz. Shuning uchun mana bu boshimizga tushgan bu sinovli kunlarda aql bilan, intizom bilan o'sha har bitta nimaga e'tibor bilan qarab turib, har bitta holatga o'sha tomorqaga ham albatta e'tibor bilan qarash kerak. Farzand tarbiyasiga e'tibor bilan qarashimiz kerak. Hurmatli vrachlarimiz, shifokorlarimiz tomonidan berilayotgan tavsiyalarga o'sha qat'iy amal qilishimiz kerak. Nimaga o'zini bolasini, farzandini uyda olib o'tirmaydi u? Nimaga? O'sha intizomni ota-ona, oila boshliqlari o'zidan boshlash kerak. Mana shunaqa holatlar ham bo'lyapti. Voyaga yetmagan bolalarimiz chora mollarini haydab o'sha boqib, nazoratsiz yurgan holatlar bor. Uni ota-onasi bormi? Nimaga bolalar uchun beparvo? Nimaga bolalarini taqdiriga beparvo? Shunaqa bitta illat borki, bu koronavirusdan ham xavfli, bu eng qo'rqinchli illat, bu beparvolik. Befarqlik buni oqibatida shunaqa bir ko'ngilsiz holatlar bo'lishga olib keladi. Endi mana bitta yana xalqimizda bir gap bor. Har qanday mushkulotda najot to'g'rilikda deydi. To'g'rilik bu nima? To'g'rilik bu keng ma'nodagi so'z. To'g'ri yashash, o'sha qonunlarga amal qilish, burchini unutmaslik, o'zini huquqi bilan bor, to'g'ri. Lekin burchi ham bor. Hammamiz burchimiz bor. Bu oilada otalik burchi, onalik burchi bor. Ota-onamiz uchun farzandlik burchimiz bor. Davlatimiz uchun fuqarolik burchimiz bor. Bu burchlarni unutib qo'ymasligimiz kerak. Bu burchlarga sodiq bo'lish kerak. Oilani saqlash kerak. Har bir oilani boshlig'i o'zini oilasini sog'ligi uchun, tinchligi uchun, himoyasi uchun qattiq ishlasa, e'tiborli bo'lsa, bu mahalla tinch bo'ladi. Har bittamiz o'zimizni uchun o'sha tartibga, qoidaga amal qilsak, men o'ylaymanki, o'sha yerda mahallada ham tartib bo'ladi. Mahalla tinch bo'lsa, tuman tinch bo'ladi. Tuman tinch bo'lsa, viloyat, vatanimiz tinch bo'ladi. Shuning uchun viloyat tinch bo'lsin. Oila rahbarlariga yana bir murojaat qilmoqchimanki, o'sha hozirgi sinovli paytda ehtiyoj bo'lmaganda ko'chaga chiqmang. Shifokorlarimizni tavsiyalariga, ko'rsatmalariga qat'iy amal qiling. Hali endi yuqorida bitta gapni aytib o'tdik, mana xalqimiz gapini. Boshingga tushsa kulfat sababini o'zingdan izladim. Hozir men eshitmadim, men bilmadim deb bahona qilinmaydi. Barcha ommaviy axborot vositalarida, xususan televideniyaga men sizlarga rahmat, juda katta o'sha profilaktik ogohlantiruv tadbirlari tizimli o'tkazilyapti. Men eshitmadim degani bu mumkin emas. Har bitta fuqaroga yetkazildi bu. Mana kuniga mudofaa vazirligi, ya'ni o'sha harbiylarimiz bilan birgalikda ichki ishlar va boshqa huquq muhofaza qiluvchi organlar bilan har kuni mobilni va o'sha piyoda guruhlar tashkil qilib, ko'chama-ko'cha, ko'cha-bay, mahalla-bay qilib targ'ibotlarni yana olib boryapmiz. Shuning uchun mana qayerda o'sha osoyishtalik bo'lsa, xotirjamlik bo'lsa. Mana prezidentimiz aytdilar, Said Bahrom aka, Chirchiqdagi holat, Chirchiq shahridagi holat. Bir nafar 40 yoshga kirgan shu yigitimiz mana shu 5 kun baland haroratda uyda yotib, hech kimga xabar bermasligi, shuni mahalla ko'rmadimi, profilaktika noziri ko'rmadimi deb endi prezidentimiz shu taklifni aytib o'tdilar. Mana shu oxir oqibatda o'zi hayotdan ko'z yumdi, oilasiga qancha xavf tug'dirib,
Mana hozir bugun mana shu koronavirus balosidan oilasi nimada azobda turibdi. Shu fikringiz mana shunaqa holatlar, mana isitmasi bor odamlar, baribir hayotda bor-ku 80 ming aholida bor. Mana uylarning eshigini ochib shamollatib turing deyapti, qo'lingizni kir sovun bilan yuving deyapti, boshqalar isiriq qilib turing, mana hatto isiriqgacha e'tibor berilyapti. Hoy ko'chaga chiqma deyapmiz, lekin ko'chaga chiqyapti. Mana ichki ishlar rahbari sifatida, sektor rahbari emas, ichki ishlar rahbari sifatida fikringiz mana shu chaqiruvlarga. Mana chaqiruvlarga bepisand bo'lgan fuqarolarimizga qattiq qonuniy choralar ko'riladi. Karantin qoidalarini buzish ma'muriy va jinoiy javobgarlikka sabab bo'lish to'g'risida men yana bir bora fuqarolarimiz ogohlantiramiz. Jarimaga olib kirgan mashinalarimiz karantin tugagungacha qadar jarima maydonida turadi. O'sha turgan holatiga har kuniga pul to'laydimi? To'laydi. Albatta to'laydi u. Endi bu o'zimizga zarar bo'lmasligi uchun moshinada ko'chaga chiqmasligiga harakat qilish kerakmi? Saidbahrom aka? Nafaqat o'ziga, bu butun xalqimizga xavf solyapti ayrim fuqarolarimiz. Bu o'sha niqobni to'g'ri taqing degan savolga qog'oni solayotgan va hali achchiq qilayotgan fuqarolarimiz ham bor. Mana yaqinda bir mahallada 3 ta niqob surgan fuqaroga nisbatan o'sha qonunda belgilangan tartibda chora ko'rilayotgan paytda oila o'sha ota-onasi kelib e'tiroz qilgan holatlari ham bo'ldi. Bu nafaqat o'ziga, oilasiga, balki butun xalqimizga bu shaxslar o'sha xavf tug'dirishi mumkin. Shuning uchun mana aytib o'tilgan o'sha 5 kun isitmada yotib, keyin o'sha hali kasalni bekitsin, isitmasi oshkor qiladi degandek, mana hozir o'sha yigit mana yosh, baribir 40 yoshlik fuqaro olamdan o'tganligi juda bir mana prezidentimiz ham juda qattiq tashvishda bo'lishdi. Hammamiz tashvishdamiz, lekin bu bizni tumanimizda bo'lmadi, bo'lmaydi buni. Biz ogoh bo'lishimiz kerak bunaqa illatlarga. O'zbekiston Respublikasi yagona anklav hudud So'x tumanida beparvolikka joyi yo'q. Rahmat Saidbahrom aka, mana xalq qabulxonamizning mudiri o'tiribdilar. Ma'murjon, mana xush kelibsiz. Tomorqachilik madaniyati rivojlantirishiga biz yana nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Mana to'rtta sektor rahbarlari bilan doim yonma-yon birgasiz. Kirmagan xonadon qolmadi desa ham xato qilmaymiz. Lekin shunga qaramasdan mana shu madaniyat, tomorqachilik madaniyatiga e'tibor bermayotgan aholimiz bor. Va qolaversa mana shu kasallikni oldini olish bo'yicha ko'chaga chiqma, uyda qol deyapmiz, lekin odamlar shunga befarqlikni ko'ryapmiz. Albatta Farhodjon, bugun tomorqachilik bugungi kunda eng dolzarb masalasi. Ayniqsa mana shu butun dunyoda koronavirus pandemiyasi rivoj berayotgan paytda mana jahon hamjamiyati, barcha davlatlar, shu jumladan suv ham karantin sharoitida yashab turib, o'zimiz ta'minlash tizimini endi qadriga yetyapmiz. Mana hozir rahbarlar tomonidan yaxshi gaplar aytib o'tildi. Haqiqatda oddiy narsalar ham bizni qattiqdan tashlab kelib, kimgadir boqimandalik deymiz, kayfiyati deymizmi, yoki kimgadir bog'lilik kayfiyati paydo bo'ldi. Haqiqatda mana ko'pchilik xonadonlar endi o'zi xonasi issiqxona qilyapti, boshqa narsa qilyapti va shu uzun sharoit ta'minlashga yetarli ahamiyat qilyapti. Lekin o'tgan yillardagi biz mana uyma-uy yurganimizda, muomalalar yechishimizda jarayonida turli hududiy sektorlar bilan uyma-uy kirib shu narsaga amin bo'ldikki, 14 sotiq yeri bor xonadon bizga kelib, menga ish topib ber, oila sharoitim og'ir yo boshqa muammoni qo'ygandan keyin borib qo'ysa, tomorqasiga 14 sotiqqa makka yeb qo'ygan. Endi vaholanki Oltiariqda mana Quvada yoki boshqa oziq-ovqat hali rentabl, past rentabl ekinlar deymiz. Mana Quvada prezident aytib o'tishdi, Oltiariqda, Asakada bir sotiq tomorqadan 10 million, 20 million daromad olgan xonadonlarimiz kam emas. O'zining sharoitiga yetarli to'qchilik bo'lgan tadbirkorlik bilan shug'ullanadigan vatandoshlarimiz ham tomorqasidan kamida 50 million, 100 million daromad oladi. Endi biz ba'zi qishloqlarimiz shu tomorqani tashab qo'yib, boqimandalik kayfiyatiga berib qo'ygani bor. Mana hozir bitta narsaga biz alohida ahamiyat beramiz. Prezidentimiz takror-batakror shu gapni qaytarishdi. Kimki meni tumanimda, meni mahallamda, meni ko'chamda kasallik yo'q deb beparvolik qilsa, bu
qattiq adashadi deyishdi. Endi Xudo iloyim saqlasin. Bizni tuman ayniqsa harakat respublikaning boshqa hududlari bilan qo'shni Qirg'iziston Respublikasi orqali o'tadi. Endi bizni har bir narsa olib kelishimizda kim kafolat beradi, nimadir ilashtirib kelmaydi deb. Bu karantin degan narsani orqasida bizni oilamizni, bola chaqamizni xavfsizligi, salomatligi turibdi. Shunga yurtdoshlarimizdan, tumandoshlarimizdan iltimos qilardim. Birinchi daraja shunga ahamiyat beraylik. To'g'ri, bitta narsani olib kelish o'zicha oson bo'lmasa ham olib kelish mumkin, lekin uni kafilni kim beradi? Iloyim kirib kelmasin shu balo bizga. Odamlar ham shuni nima qilishyapti o'zi? Kunu kun mana oqsoqollarimiz, oila a'zolarimiz, barcha xalqimiz ibodat qilyapti, shu iloyim bizga kelmasin deb. Lekin shu kelmaslikda birinchidan o'zimizdan harakat kerak. Mana biz nima qilishimiz kerak buning uchun? Avvalambor o'zimiz oilamizni xavfsizligini ta'minlash. Mana qolaversa, bugungi kundagi eng oilaning daromad manbai bo'lgan, ya asosiy ish manbai bizning tomorqamizdan foydalanishdi, unumli foydalanish. Endi ish topsa, qaysi tomorqaga kelsangiz ish topib berish mumkin. Yetarli ish bor. Mana Farhojjon ishlab chiqarishda. Mana bizda hozir rahbarlar tomonidan aytib o'tildi, So'x tumanida dehqonchiligi, ziroatchiligi minglab tarixga ega. Shu ota-bobolarimizda qolgan unumli ekin navlaridan foydalangan holda, hozir bugungi sharoitda yaratib bergan texnologiyalardan joriy qilgan holda prezident aytayotgandek 2-3 marotaba hosil olish. Mana qolaversa o'zimizdan ortsa respublikaning boshqa joylariga chiqarish mumkin. Mana qo'shni Qirg'izistonga eksport qilish mumkin. Va boshqa qancha imkoniyatlarimiz bor. Eng asosiy shu xuddi hozir aytib o'tilgandek, tomorqadan unumli foydalanib, eng foydali ekinlardan daromad olib, o'zimizni ish bilan ta'minlash bu birinchi darajadagi oldimizdagi vazifa. Mana sektor rahbarlari tomonidan aytib o'tildi, barcha sektorlarda har bir tomorqadan foydalanish nazoratga olingan. O'sha sektor, mahalla, xalq qabulxonasi tizim asosiy ishlar olib borilib, shu barcha tomorqadan foydalanishni nazoratga olamiz. Olganlar albatta rahmatini avvalambor tomorqasidan oladi rahmatini, qolaversa Parvardigordan oladi rahmatini foydalanganlar. Lekin shu unumli foydalanmaydigan albatta jazo nisbatan qonunda belgilangan tartibli jazo ko'riladi. Yana bir marta biz turli sektorlar bilan maslahatlashib bitta narsani tizim joriy qildik. Har bir sektor doirasida eng yaxshi tomorqachi ko'rik tanlovi o'tkaziladi. Sektor rahbarlari tomonidan bu o'sha yaxshi foydalangan tomorqalarni taqdirlash marosimi o'tkaziladi va uni tuman bo'yicha jamlab yana o'sha tuman konkursini o'tkazadi. Asosiy maqsad nima? Siz uyda qolib o'zingiz xavfsizligingizni, oziq-ovqat ta'minotini yarating, biz sizga o'sha xizmat qilaylik va sharoit yarataylik. Mana Farhodjon biz tumanimizning ixtisoslashuvi bu meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan. Bizda eng sifatli, eng serdaromad, yaxshi hosil navlari yetishib chiqadi. Shunga asosan hali hozir hokim aytib o'tgandek issiqxonalarni ko'paytirish. Mana So'xda tasavvur qiling, hozir 50 tonna pomidor sveji yaratilgan bo'lsa, qancha xaridor yetib chiqadi shu narsani o'ziga. Shu narsaga biz ahamiyat bermasligimiz juda katta xaroj nimalarni keltirib chiqyapti. Mana hozir biz yaqinda televideniya orqali bir narsa marta ko'rsatildi, ikkinchi sektorda qoshida shu bitta issiqxona tashkillab, o'sha yerda qishloq xo'jaligi bo'yicha o'quv ilmiy amaliy markazi tashkil qilyapmiz. Mana bankda kreditdan foydalanuvchilar ham, boshqa tomorqachidan foydalanuvchilar ham borib, bexijolat, bepul shu yerda mutaxassislar tomonidan issiqxonada qanaqa hosil olish mumkin, tomorqadan nimalar qilish mumkin, o'shalarni o'rganib chiqib, kerakli ma'lumot oladi. Bu bepul xizmat bu. Shu jumladan mana sektor qoshida tashkil etilgan boshqa o'quv markazlari amal qilyapti, lekin men sizga qishloq xo'jaligi mavzu bo'lganligi uchun shunga qattiqroq ahamiyat beryapman. Shu oddiy aytib o'tilgan ko'chatni ham o'zimizda yetishtirmayotganimiz haqiqatda alamli. Yoki prokuror aytgan ko'katni ham bog'lab shu Qirg'iz territoriyasi orqali olib kelayotganimiz bizda shu hali ta'sirli narsa. Yana hozir biz tomorqachilik sharoitimizdan albatta muammolarimiz yo'q emas. Hali suv tanqisroq hududlarimiz, boshqa muammolarimiz bor. Bitta narsaga hurmatli yurtdoshlarimga iltimos qilardim. Biz barcha muammolarni turli sektor rahbarlari bilan hamjihatlikda shu ichki imkoniyatlardan foydalanib hal qilamiz. Imkon qadar. Bitta narsani to'g'ri tushunamiz. Biz imkon qadar karantin holatiga qat'iy rioya qilib, So'xda ichida hal qilamiz. Chekkadan mahsulot olib kelish, chekkadan xizmat olib kelish bu biz uchun bitta mikrob, boshqa narsa olib kelish uchun bitta imkoniyat. Yana bitta narsa bor Farhodjon, fuqarolarimizga bitta nimasim bor. Mana operatorlar iltimos qiladi, meni ishonch telefonlarini qaytarib hozir ko'rsatishsin. Mana turli sektor rahbarlari, xalq qabulxonasi va tumandagi tashkilot rahbarlari aloqador telefonlari e'lon takror-batarov televideniya berilyapti. Biz turli sektor rahbari har kun o'z sektoriga boryapti va biz mana kecha hokim bilan birinchi sektorda bo'lsak, avvalgi kun ichki ishlar bilan undan oldingi kun prokuror sog'liqot sektor markazida yuribmiz. Ko'chada ham o'sha odamlar uchrashib muammosini xonama-xona o'rganyapmiz. Eng asosiy masala nima? Maqsad nima? Uyda qoling. Biz siz uchun xizmat qilaylik.
uyingizda o'zingiz oilangiz uchun, farzandlaringiz uchun xavfsizlikni ta'minlagan holda mehnatingiz bilan shug'ullaning. Rahmat Ma'murjon, men bitta narsani guvohi Farhod aka, Farhod demiş, shu Islom fermer xo'jaligi G'azo mahallasida bir 5-6 yil oldin shu uzumni novdachasini olib kelib ekayotganda men o'zim ham shu uzum ichimda shu islomning nimasi aynibdi deb o'zim shunaqa baho berdim. Lekin bugun mana shu har kuzda islomni olib chiqib mana shu bozorda sotayotgan uzumni odam ko'rib havas qiladi. Yoki oddiy mana metan nimamizni boshlig'i oddiy bir haligi tashlang'ich yerga mana bu yil torvuz ekib, torvuzni olib chiqib markazda sotayotgani havas qiladi. Bizda bitta narsa bor. Kamchiligimiz shu. Bizda bo'lmaydi degan fikr bor. Shu fikrdan qutula olmayapmiz. Shuning uchun Burxon aka, mana siz tomorqachilikni rivojlantirish bilan shug'ullanasiz, fikringiz. Siz fikringizcha Faxrodjon gapingiz to'g'ri. Bugungi kunda shu 30-yanvar kuni Vazirlar Mahkamasining 53-qarori chiqqan. Tomorqa egalarini ulardan foydalanish samaralarini kuchaytirish maqsadida. O'sha maqsadda ijro etish biz tumanimizda ancha hozir bugungi kunda ancha yaxshi. Siz aytgan masalalar bo'yicha ba'zi bir uylarda haqiqatda shu ko'kat masalalari, rezistka masalalari shunaqa ekilmay qo'yilgan. Lekin asosiy aholini ko'pchilik ekkan. Lekin bizda bitta sal qishimiz sal nimaroqligi uchun bozorga olib chiqib sotishimiz sal kechroq bo'ladi. O'sha asosidan shu siz aytgan gaplar bo'lyapti. Bugungi kunda asosan bizda suxta aholi tomorqalariga bizni xizmat qilish maqsadimiz nimadan bandlik tomonidan 20 ta fuqarolarga kam ta'minlangan issiqxona, aligindagi suv chiqarish uskunalar berildi. Subsidiya hisobidan bepul aholiga, kam ta'minlanganlarga. Undan tashqari 16% prezident chiqargan maqsadi kreditdan ham 300 million chiqardik. Qoramol, qo'ylar berildi aholiga, bog'dorchilik uchun ko'chatlar yetkazib berildik. Bugungi kunda aholimiz tomonidan ekiladigan barcha urug'lar, kamchiliklarga bizga mana shu tiboriy xizmat tomonidan yetkazib beriladi. Hech qanaqa urug'lik masalasi, ko'chat muammo bo'lmaydi. Lekin faqat shu 5 kun, 10 kun shu karantin hisobidan orqa oldin bo'lishi mumkin. Burxon aka, bitta narsadan xursandman. Mana shu qo'ychilikni rivojlantirishi bo'yicha qilgan harakatimiz mana qancha og'ir kunlarda men bekorga shu veterinar rahbari bilan shu qassoblarga rahmat aytmadim. Chunki har bir fuqaro shu qassoblarimizga Fazlnaka rahmat deyishyapti. Chunki qancha og'ir kunlarda mana bozorlarimizda qo'y go'shti bor, sifati yaxshi, biron nima yo'q. Agar mana shu holatni biz tomorqaga ham agar yana kuchimizni ko'proq berganimizda holat yaxshi bo'lardi. To'g'ri, endi bunga xiyonat qilganlar bor, kredit olib, qo'yni olib sotib bir to'y qilganlar ham bor. Endi buni ko'z yumib bo'lmaydi. Chunki shunaqa holatlarni ko'ryapmiz, eshityapmiz. Lekin baribir shu boringki bir 80% aholimiz shu to'g'ri foydalanganligi uchun mana tumanimizda mana qancha og'ir nimada mana bozorlarda oliy darajali go'sht mahsuloti sotilyapti. Sizga ham rahmat, chunki sizning mehnatingiz ham bor. Shu endi siz qo'y masalasiga gap aytdingiz Faxrodjon, haqqoni mana shu bu yil karantin kunigacha biz 550 ta qo'y olib kirdik. 178 ta qoramol olib kirdik. O'sha siz aytgan aholiga qo'shimcha yerdan tashqari daromad olish uchun tumanimizda xalqini go'sht, sut mahsulotlarini ta'minlash maqsadida shularni olib kirdik Qirg'iziston Respublikasidan. Xudo xolasa karantin ochilishi bilan yana bir 2000 ta qo'y, bir 500 ta qoramol olib kiramiz. Qani endi bizni tumanda ham shu chorvog'ini yana rivojlantirsak, shu xalqimizni mana shu qaymoq, sut, qatiq bilan o'zimizni shu mahsulotimiz bilan ta'minlasak yaxshi bo'lardi. Haqiqatan qassoblarga rahmat. Chunki men juda xalqning orasida ko'p kirib boraman. Hamma shu qassoblardan minnatdor. Yana bir bor shu qassoblarga shu aytmoqchimanki, qullari dard ko'rmasin. Topganlari halol. Bola chaqasiga nasib qilsin. Haqiqatan to'g'ri. Chunki og'ir narxi ham oshirmasdan, o'sha narxi o'sha arzon. O'sha bir xil maromda hatto biron joyda men ko'rmadim Fazlnaka, bir yomon mahsulot haligi go'sht sotayotgan odamni ko'rmadim. Karantin oldi bor edi. Kimdir kelib ot go'shtini sotyapti, kimdir falon deb turadi, lekin bugun mana shu ko'chalarda mana guvoh bo'lib turibmiz. Normal holatda go'sht sotyapti. Katta rahmat. Fazlnaka, fikringiz mana hozir 4 sektor rahbari mana Burxon akaning fikrini eshitdingiz, xalq qabulxonasi qayg'urib gapirdi. Shu nima qilsak-ki biz mana shu bugun shu og'ir kunlarda shu tomorqadan foydalanishimiz shart va oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlash uchun nimalarga e'tibor berishimiz kerak? Qabulxonamiz mudiri tomorqa MCJ rahbari gapirib o'tishdi tomorqachilik masalasida. Haqiqatda mana bizda
joriy yilning 30-yanvar kuni Vazirlar Mahkamasi tomonidan 53-sonli qaror qabul qilingan. Bu qarorda dehqon va fermer xo'jaliklari, tomorqa yer egalari mavjud ekin maydonidan yanada samaraliroq foydalanish masalalari qo'yilgan. Mana haqiqatda tumanimizda 13.808 ta xonadon mavjud bo'lsa, shu xonadonlarda mavjud 668 gektar ekin yer maydoni bor. Shu ekin maydoni 474 gektarini shu bugungacha ekib, fuqarolar tomonidan ekib tugatishdi. Bunda albatta o'sha 53-sonli qarorda ko'rsatib qo'yilgan, demak o'sha tomorqadan samarali foydalanmagan yoki tomorqadan foydalanmagan fuqarolarga nisbatan ishchi guruh tomonidan xulosalar kiritilib, ularni jarimaga tortish masalasi. Ikkinchisi, tomorqadan samarasiz foydalangan fuqarolarga nisbatan ham chora ko'rish belgilab qo'yilgan. Tomorqadan samarali foydalangan eng namunali tomorqachiga ularga da rag'batlantirish masalasi ham qo'yilgan. Mana kechagi kuni muhtaram prezident tomonidan selektor yig'ilishi o'tkazildi. Selektor yig'ilishida masala shu tomorqachidan samarali foydalanish masalasi edi. Bunda albatta yurtboshimiz aytib o'tishdiki, tomorqadan samarali foydalanmagan yoki tomorqadan foydalanmagan fuqaroga nisbatan hatto chora ko'rish, javobgarlikkacha chora ko'rish masalalari chora ko'rish ham bor. Mana bevosita o'sha 53-qarorda ko'rsatilgan ishchi guruh tomonidan monitoringlar o'tkazish, ularga chora ko'rishga xulosa berish ishchi guruhlarga yuklatilgan bo'lsa, kechagi selektorda bevosita mahalla fuqaro yig'ini raisi hamda profilaktika inspektoriga vakolat berishdi. O'shani rag'batlantirish, chora ko'rish vakolati berishdi. Hamda mana kecha bizga nima keldi, ma'lumot kelgan, mana har bitta xonadonda, ekilmagan xonadonda demak mahalla fuqaro yig'ini hamda profilaktika inspektori tomonidan rasmiy ogohlantirish masalasi qo'yildi. Tilxat olinadi. Rasmiy ogohlantirish, demak mana shu ogohlantirish bilan mana bu yerda bir namunasini olib kelganman. Bu bo'yicha mana mahalla fuqaro yig'ini raisi hamda profilaktika inspektori shu xonadonda tekshirganda, monitoring tuzganda, demak tomorqadan foydalanmagan holatlari yoki samarasiz foydalangan holatlari aniqlansa, ularga nisbatan ogohlantiradi. Takroriy o'rganilganda agar yana o'sha holat aniqlansa, demak ularga choralar ko'rish belgilanadi. Bu qanday tarzda bo'ladi? Demak, mana bizda 27 ta mahalla fuqaro yig'inlari mavjud bo'lsa, shu 27 ta mahalla fuqaro yig'inlarida 3 nusxadan ambarli kniga, demak maxsus daftar qilganmiz. Shu daftarni birinchisida demak o'sha har bir xonadonda mavjud xonadonda tomorqa yer maydonlari fevral oyida bir marta o'rganib chiqilgan. Demak o'sha 90 boshli ekinlari ekilganligi yoki ekilmaganligi maqsadida buni biz monitoringini o'tkazamiz. Mana 2-3 daftar bilan hozir har bitta xonadonda tomorqadan foydalanish masalasi ochiq ro'yxatga olinyapti. Mana hozirgi kunda mana 2850 ta xonadonda tomorqa yer maydoni hali ekilmagan. Mana bu borada hozir qattiq ish olib boryapmiz. Mana sektor rahbarlari bilan birgalikda mana qabulxona, tomorqa, profilaktika inspektor, mahalla xodimlari bilan birgalikda xonadonlardagi o'sha tomorqalarni shu 2850 ta xonadonda ham ekish masalasi ko'rilmoqda. Biz mana shu muhtaram prezidentimizning kechagi bizga shu bergan topshiriqlarga asosan biz mana shu birinchidan oziq-ovqat xavfsizligi masalasi, ikkinchidan o'sha xonadonni o'ziga lozim bo'lgan oziq-ovqat mahsuloti hamda oziq-ovqat mahsuloti zaxirasini yaratish bo'yicha qattiq ish olib boramiz. Shu qolgan tomorqalarni ham ekish masalasini ko'ramiz. Rahmat Fazlin aka, hurmatli rahbarlar, mana bizni televideniyaga xush kelibsizlar. Albatta binandagoni aziz, imroz vaqti ashobi garon xessan omada rasid. Chunki برای تقدیر خود، برای تقدیر فرزندان با زمین کشت کار کردن، از زمین حاصل فراوان گرفتن، انبارهای بابایی را امروز پوری محصولات‌های پالیزی، پوری محصولات‌های سبزیجات کردن وقتش آماده رسید. بنابراین بی‌فرق نباشد، چون که امروز این انقراض، این بحران اقتصادی که در تمام گوشه و کنار روی زمین هست، با ما هم تاثیر خودش را نرسانده، میگذارد تا یگان کس کفالت نمیدهد. اگر همه خیلی میبود پرزیدنت با واسطه ویدیو سلکتر با حرارت بلند گام نمیزدند. بنابراین از زمین‌های نزد حول ثمره‌ناک استفاده برید و برای تامین کردن عائله خودتان حرکت کنید، از باقیماندگی دور شوید.